endi bizda manaqa mentalitet borda biron bir domla bir narsani harom deb aytsa odamlar uni eshitib işte mazza qiladi u domla kuchayib ketdi domlalarni ham miyasiga shu narsa orna, o'rnab qolgan biron narsani so'rasa harom deb aytsa undan keyin ana shu domlalik de um, qilyapti degan de, shunaqa tushuncha bo'lib qolgan aslida uh, boshini ah, yaxshi şey, e'tibor bersak akarachka chiqqanda ham akarachkani harom deyishgan koka colani fantani Uh, televizorlarni dajjol deyishgan man aytmoqchi bo'lgan juda ko'p narsalarni harom harom deyishgan lekin sekin sekin hozir mana akarochka ham musulmon bo'lib qoldi hozi hamma yeyapti hamma o'ziga kelib qoldi tabako senterlarda hamma yuribdi orta osyda saudia arabiyani qarasangiz saudia arabiyada Saudi Arabiya, an shu makkada kuniga yigirma besh nima korabl kiradi saudia arabiyaga yigirma beshta korabl qaytib chiqib ketadi ana shu faqat yigirma beshta korabl Uh, akarachka olib keladi qizig'i qayerdan bilasizmi amerikadan olib keladi uh, shu akaрчкlarni endi uh, ana o'sha kfsni harom deyayotganlardan ham nimaga kfsni harom deyapsan desa chunki bu akarochkani bebismilloh so'yishgan dediya lekin qizig'i shuki yaqinda ana uh, o'sha rossiyani muftiyi ana shu kfcga fatvo bergan ekan halol degan bu fatvoshu kelishim bo'lgan ekan muftiyat rossiyani muftiyati rossiya akarachkani musulmonlarda musulmon nimalar tomonidan so'yilgan ishlatiladi va hokazo degan shartlar bilan lekin yaqinda новои chiqib unaqa qilmasdan hamma joydan olib ishlatgan endi bu narsalar nimaga unaqa desa buni sababi odamlar o'zlaridan o'zlari yangi qonunlarni chiqarishuorgan ya'ni ash bu harom bu harom bu harom deb и bunga amal qilib yashay olishmaydi chunki olloh taolo chiqargan qonunga odamlar osongina amal qiladi nafaqat odamlar balki dunyo mana shunga majbur qilib tashlaydiki olloh chiqargan qonunga amal qilib yashashga to'g'ri keladi masalan olloh zinoni harom qildi va hamma mana e, musulmon bo'ladimi xristian bo'ladimi kopir bo'ladimi hamma bitta narsani xohlaydi qizi singlisi opasi ayoli mana shunaqa noqonuniy qo'shilishlardan o'zini saqlasin degan xohish bilan yashaydi kim bo'lishidan qat'iy nazar tabiat bu zinoni oqlamaydi aroqni shariat harom dedimi alloh taolo odamlar mana qonunlar ishlab chiqarishyapti ichmasin o'n sakkiz yasharga yetmagan odam ichmasin o'n sakkiz yasharga yetmagan odamga aroq sotilmasin qo'ldan kelgancha to'xtatishga o'g'irlik mana jazolanyapti shariat nimani harom qilgan bo'lsa odamlar unga amal qilib yashay olmaydi lekin agar akalacha harom bo'lganda bugungi kunda insoniyat bu darajada e, bunga bog'lanib qolgan bo'lmas edi masalan xitoyni bitta shahariga yoki katta katta shaharlarni bittasiga kuniga million million akalachkalar so'yiladi endi ularni bu akalachkani yema desangiz o'rniga boshqa narsa berish kerak nima berasiz din bomasda de, buni qilma degandan keyin odamlarni qo'lini yopib qo'yib bo'ldi qilmay turaver deyilmaydi balki buni qilma o'rniga manoni qil deyiladigan narsa bo'ladi ho'p akarachkani yema deyiladi harom o'rniga nima hammasi bu odamlarni o'zlarini o'ylab topgan qonunlari bo'lgani uchun ham odamlar bunga amal qilib yashaolmaydi million marta mana akarachkani harom deyishsa baribir akarachkani yeb yurishadi saudiya arabiya men aytyapman buni internetga o'ziglar ham tekshirsanglar bo'ladi ana shu katta katta korabllar kelib akarachkani tashlab chiqib ketadi s amerikadan keladi shuakarachkalar saudiya arabiyaga chunki saudiya arabiyani o'zini ichida yetishtirilib chiqarilayotgan aкаrachkalar yetarli emas endi savol chiqadi unda u qanaqa aкaрочкa qana payg'ambarnimani harom degan desa a'lum ulamolar aytgan bebismilloh degani bu ollohni nomidan qo'yib boshqa xudolarni nomiga so'ygan go'shtlarni yeyish musulmonlar uchun harom ya'ni xristian o'zini iso alayhissalomni atiga atab qurbonlik qilsa yo hindular o'zlarini diniy marosimlarida o'zlarini xudolariga atab go'shtlarni qurbonlik qilsa masalan biz hayitda go'sht qurbonlik qilganimizdek ana shunaqa go'shtlarni xudoni atini tashab boshqa yolg'on xudolarni atiga so'yilgan go'shtlarni yeyishlik musulmonlarga harom nimaga chunki bu g'ayratni o'ltiradi ya'ni insonni dayus qilib yuboradi agar inson bir jihatdan hamma xudolarni yolg'on deb tursayu ollohdan tashqari barcha xudolar yolg'on deb turib ikkinchi tomondan yolg'on xudolarga atalgan go'shtlarni yeb yursa bu dayustlik va yani shu sababdan ham ollohbe bismilloh deganning ma'nosi bu ım, u pag'mbarimiz hu alayhim paytida makka madinada yahudiylar ham xristianlar ham mushriklar ham o'zlarini bayramlarida jonivorlarni qurbon qilishardi o'zlarini xudolarini atiga atab shunda ular ana shu go'shtlardan hammaga tarqatishganda musulmonlarga ham ra shunda musulmonlarga bu narsa harom bo'lgan chunki u xudoni nomiga atab so'yilmagan boshqa xudolarni nomiga atab so'yilganligi uchun xuddi shu kabi xuddi shunga o'xshash bir <laughs> buxoriyda yana bir hadisda keladi yahudiylar musulmonlar madinada payg'ambarlomi yoniga kelib ya rasululloh falon yahudiylar mol qo'y so'yib bizga tijorat qilib go'shtlarini sotishadi biz ularni yesak bo'ladimi deganda rasululloh alayhi alilam aytgan bismilloh deb yoringlar sizlar uchun yani. bu narsa halol degan bu ham sahih hadislarda keladi bu degani ya'ni rasululloh sallallohu alayhi vasallam tijorat uchun so'yilayotgan jonivorlarni yeyishlikka e, ruxsat bergan ha diniy marosimlarga atab so'yilgan go'shtlarni yeyishlik musulmonlarga harom va xuddi shunaqa e, bitta olloh taolo qur'onda qanaqa go'shtlarni yeyishlik halol degan bo'lsa bizga shu şey, bo'g'ilib o'ling bo'g'ib ya'ni bo'g'ilib o'lgan qoni chiqib ketmasdan o'lgan jonivorlarni go'shtini yeyishlik bizga harom lekin qoni chiqib ketib oqib chiqib ketgan bo'lsa ana shu процессdan o'tgan bo'lsa ya'ni qoni ichida qolmasdan so'yilib qoni chiqib ketgan jonivor so'yilgan yani jonivor bo'lsa uni yeyishlik joiz shu sababdan saudiya arabiya yani ham butun dunyodagi musulmonlar malayziya bo'ladimi hindistondagi musulmonlar bo'ladimi pokistondagi bo'ladimi insoniyatni katta bir bo'ligi hozirgi kunda bu tovuq akarashkaga tovuq go'shiga qattiq moyil katta ehtiyoj bor и e, bu halol buni yesa bo'ladi u xot kfc bo'ladimi boshqasi bo'ladimi chunki alloh taolo bu narsani harom qilmagan